Tepaga keladigan bo'lsak, mana shu narsani o'zimiz maslahat berib, o'zimiz qilganmiz. Ish faoliyatim ichida eng qimmatga tushgan kuxnyani sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Narx-navosi kimgadir qiziq bo'lsa, videoning oxirida. Akril toshdan foydalanilgan, guliga ahamiyat bersanglar, kafillik guli bilan birga bir tushgan. Ochiq polkalardan foydalanamiz. Xudo xolisa 2025-2026 trendga chiqadigan polkalar bular. O'rtasi mana guldan foydalanib olingan oynadan. Ichlariga ahamiyat bersanglar, hamma joyini bittala podsvetkasini qo'yib chiqqanmiz. Ichlari do'lvatan bo'lgan. Podsvetkalarga ahamiyat berasizlar, soatga ahamiyat bermanglar. Soat biz yasamaganmiz. Keyin moyka 115-130 dollarlik moyka. Tepasida pasoda moykalarni iladigan suv shilkasi, chiqadigan qulay ayollar uchun juda qulaylik. Keyin pastida musorchilik bor. Kirmochdan joylab olganmiz. Tortmalarga ahamiyat berasiz. Tortmani ochganda ichida sekret tortma qo'shidonlari bilan chiroyli qilib, enlik 97 sm ga joylangan. Ikki tomoni 97 sm. Mana bu brendga ahamiyat berasizlar. Mana shu brenddan foydalandik. Reklama emas, o'zi yaxshi ekan, ishlashlaringiz zo'r, chotki, yumshoq ishlayapti. Tortmani ochganingizda mana joyi zazori bor, bemalol tegmaydi. Qaranglar, mana shu burchakdan narigi burchagigacha 340 joy. U burchakdan mana burchagigacha 330. Tepasiga juda katta ahamiyat beradigan joylar. Vechikadan tashqari ham xonani o'zini tortadigan vechika qilib, o'zimiz maslahat berib, o'zimiz ijod qilganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narx-navosi mana yetib kelinglar, 4700 ga aylangan kuxnyamiz.